Xo'p, mana yana sotilganlardan 2019 yilda ishlab chiqarilgan 80 millionga ketdi avtomashina. 100 km 100 km yurgan avtomashina. Metani yo'q-a? Aha, hali yangi avtomashina. Hech narsasi yo'q hali. 80 millionga ketibdi mana. Yaxshi kunlarga. Mana yana sotilganlardan so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan, polni 5 sumka qilingan, metani ham bor, chaqolpolik hamma narsasi bor. 73 millionga ketdi avtomashina mana. Akalarimiz qolishdi, yaxshi niyatda, yaxshi kunlarga minis. Aka. Assalomu alaykum. Sotildimi, qanchaga ketdi aka? Qanchaga ketdi? Qaytdimi, qanchadan qaytdi aka? 27 dan raqamingizni tashlab keting, qo'ng'iroq qiladi aka. Kerak bo'lsa qo'ng'iroq qiladi, raqamingizni tashlab keting. 99 kodi bilan. 730 7801 yil necha edi? 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Teo Labo edi adashmasa. Mana bu koreyski variant, koreyski mashina. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 100 mingga. 100 ming yil necha edi? 2010. Yaxshi kunlarga bersin aka. 2010 100 mingga ketdi mana Captiva. Assalomu alaykum. Yasmiz aka, sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, yo'q, sotilmadi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 32 dan. Yil necha edi? 2007. 2007 raqamingizni tashlab keting, agar biz qo'ng'iroq qilar. 511 94 511 003. Aha, bo'ldi, eshitildi. Mayli aka, agar o'xib kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasiz. Matiz avtomashinasi. Mana ikkalasi yana sotildimi yo'qmi, so'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 52 dan. Aha, mayli aka. 52 milliondan qaytdi Spark avtomashinamiz bilan. Mana akalar yana kelyapti. Matiz avtomashinamiz sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, qaytdi bu. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 25 yarim. 25 yarimdan. Mayli aka. Grand Vision aralan qaytib qolgan mashinamiz mana. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Ha. Qanchaga ketdi? 28. 2004 yil. Yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q. Qaytdi mana. Mana kutiramiz. Mana yana akalarimiz bor, so'ra beramiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdimi? 24 dan qaytdi. Namoz avtomashinamiz. Sotildimi avtomashinamiz? Qaytdimi hozir yana bilan. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 28 dan qaytdi avtomashinamiz. Vaz 21.06. Nexa avtomashinamiz. Sotildimi? Qaytdimi so'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotilibdi, aytishmadi. O'zlari bilishadi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotilibdi. Assalomu alaykum, sotildimi? Sotildim. Ko'plar aytish xohlamaydi. Nimagaligini bilmadim. Xo'p, sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildim. Qanchaga ketdi? 47. 47 million ketdi. Yaxshi kunlarga buning aka. 47 million ketdi. Assalomu alaykum, sotildimi? Qanchaga ketdi aka? Qancha? 45 millionga ketdi avtomashinamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi aka, qanchaga ketdi aka? 16. 16 millionga ketdi mana. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Xo'p, mana yana so'ra bilamiz akalarim. Sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi aka? Qaytdim. Qaytdimi? Qaytdim. Ko'p vaqtini bezovta qilyotmaylik. Qaytganlarning nomerini so'ramaylik. Assalomu alaykum. Ha, mayli. Bir ayting. Qorona. Assalomu alaykum, sotildimi va? Qaytdi adashmasam. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildim. Qanchaga ketdi? 65. Mana aka, yaxshi kunlarga bo'lsin, mana aka ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sotildimi? Sotildimi? Qaytdimi? Qaytdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sotildimi? Qaytdimi?
Assalomu alaykum. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? Qanchaga ketdi? 73 millionga ketdi. Hop, mana yana so'rab ko'ramiz akamni sotildim aka. Assalomu alaykum. Sotildim aka, qaytdim aka. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? Qaytdim. Qaytdim. Assalomu alaykum. Qaytdim aka, sotildim aka. Qanchadan qaytdi aka? 82 dan qaytdi. Hozir ko'ray. Bu avtomat benzam qaytdilar. Qaytgan avtomat jamamiz. Bular sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Qaytdim. Qaytdim. Bular qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi ya? Qanchaga ketdi? 38 yil necha? Bunis, malaka yaxshi tunay o'nizlar. 38 13 millionga ketdi. Qarona, sotildimi, qaytdimi aka? 32.5 berman. 32.5 ga berish kerak ekan. Yana qarab ko'r. Assalomu alaykum, sotildim. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Sotildimi? Qaytdi, qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qanchaga ketdi aka? 60 millionga ketdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, bu qanchaga ketdi? Qaytdi, qaytdi. 26 dan qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 57.5 yil necha edi? Yaxshi kunlar o'ynaydi. 2008 yil 57.5 ga ketdi. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi? Qaytdi.